Muborak bo'lsin va shunaqa quvonchli kunda PUBG Mobile'ga такой erkaklar uchun ultimate qo'shilgan. Man bu kuni shunaqa ko'p kutdim. Qachon PUBG'ga erkaklar uchun ultimate qo'shsa agar, hammasini olaman deb niyat qilganim mana bugun qo'shildi va hozir qancha yuz ketishidan qat'iy nazar mana shu yangi ultimate'ni olamiz, оружия sini ham olib, full qilib qo'yamiz, do'stlar. Hozircha bizda 25 ming UC bor, bu yetmaydi. Yana UC solib, yana ko'proq UC keyin qilib, hamma narsani full qilamiz. Oy oy oy, bu turishini qaranglar, erkaklar uchun ultimate. Voy, manimcha bu PUBG'dagi eng chiroyli erkaklar uchun ultimate bo'lsa kerak. Ana летний ultimate o'xshab ketadi чем-то. Buni turishini qarang, прям zabardast такой, do'stlar. Ramik, shu yerdamisan? Assalomu alaykum, ayyomlar bilan Zabardast Ultimate, qandaysan? Zabardast ultimate, zabardast. Ho, do'stlar, bu kaskasi, bu bola, bu шлем. Qaranglar, birinchi o'rin shunaqa, ikkinchi o'rin shunaqa, uchinchi o'rin shunaqa. Шлем i ham такой, do'stlar, bu оружия si. Оружие bilan стойка si qanaqa? Oy oy, oy, turishini qaranglar, full qilamiz. Оружие ni ham full qilaman, ultimate ham hammasini olaman. Bu yerda planer qanaqa? Ye, ye, nima bu? Uchta kallali it. Voy, itvachalar, voy voy voy, voy. Так, bu yerda ryukzakchasi. Ye, ryukzakni qaranglar, qanaqa? Birinchi o'rinda bitta шлем, ikkinchi o'rinda ikkita шлем, uchinchi o'rinda uchta шлем. Hey! 3 xil. Логично, zo'r, zo'r. Ishlashyapti PUBG, anchagina bir yangi ideyalar qilishyapti. Jest qanaqa ekan? Jest, jest, jest. Jest ham, yo, нормальный, нормальный, zo'r. Man, короче, hamma narsasini olaman, do'stlar. Bu orqa foni ham chiroyli ekan. Orqa fonni ham olamiz. Orqa fonni ham olamiz, do'stlar. Короче, bu yerda nimalar qo'shilgan? Eski ultimate'dan ham eng zo'r ultimate qo'shishibdi, do'stlar. Ye, bu yerdan eng zo'r AUG, bu AUGni olmaganlar bo'lsa, olsanglar bo'ladi, chunki bu PUBG'dagi eng chiroyli AUGlardan biri, do'stlar. Давайте bitta laboratoriyadan ko'raylik. Оружие ni buni chunki full qilamiz. Qani, full qilishga arziydimi? Ikkinchi уровень, нормальный, нормальный, va типа askar chiqyapti, zo'r. И bu yerda uchinchi уровень, 1 bilan 3 farqi bor va bu yerda kill chat. Shey, kill chat нормальный. Va bu yerda effekti ham bor. Bu yangi оружие, do'stlar, karyaga o'xshab taq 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 uradigan. И bu yerda 6-уровень, 1 bilan 6, нормальный, нормальный, do'stlar, va bu yerda Ancha farqi bor ekan. To'rtta odamni yonida mana shunaqa jest qila olasiz. Tasavvur qilyapsizlar? To'rtta odam yoniga jest. Askarlaringizni chaqira olasiz to'rtta odam yonida. Hey! Bu yerda orqaga qilgan payt jesti ham bor. Mana effekti bor. Va bu yerda yashik. Yashigi zo'r ekan. Какой-то yashik emas, необычный narsa. Menga yoqdi. Olaman, full qilaman, do'stlar. Давайте gap cho'zib o'tirmaymiz. Menga вообще ultimate shokolad menga yoqdi, do'stlar. Open case'ni boshlaymiz. Qani 0 UC ga birinchi o'ntaligimiz. Ana, qani ketdik. Qani bir hayitli qilib Berdi. O! O, нормальный. Kardinal o'ylasam, haligacha kimlar videomizga like bosmagan bo'lsa, hoziroq videomizga like bosing, kanalimizga obuna bo'ling va kommentariya yozib qoldiring. Obuna bo'lgandan keyin qo'ng'iroqcha tugmasini все qilib yondirib qo'ying, do'stlar. Sizni bosgan laykingiz, obunangiz menga juda ham bir katta motivatsiya va xursandchilik beradi. Просто like bosib, obuna bosib, menga hayitlik berishingiz mumkin-da, do'stlar. Like bosing, menga hayitlik bering. Ay ay ay! O, rahmat, rahmat. Biz yaqinda 1 million bo'lamiz, xudo xohlasa. Ozgina qoldi, 8 ming obunachi qoldi. 1 million bo'lishimiz uchun o'zinglarni hissanglarni qo'shinglar. Bu uchun обязательно like bosib, obuna bosish kerak. O, material ham beribdi. Zo'r, zo'r. Bu yerda yana 540 UC, уже ikkita o'ntalikda уже ikkita zo'r material berdi, ikkita bombasini berdi уже. Yo, case'ni ochgan payt qanaqadir ovoz bor, qanaqadir, buni qaranglar. Eshitinglar-da bitta, eshitinglar, eshitinglar. Так. Какой-то odamlar urushga chiqadi-ku, montajyor balandroq qilib qo'yasiz. Odamlar urushga chiqqan payt, ur, короче, urush ovozi keladi. Yey! Групповой. Да, gruppani ovozi keladi bu yerdan. Endi ultimate'imiz chiroyli, оружие miz chiroyli. Bu degani bermaymiz degani emas. Bu degani bugun bayram, berish kerak PUBG. Bugun beradigan kuning. O, Moneta. Bu garantdan berdi. Mayli, bizda 7 ta moneta bor, o'zi 6 ta o'zimda bor edi. Давайте, PUBG, bugun beradigan kun. Yo, nima berdi? Ha, anaqasini berdi. Moltasini. 3 ta moneta bo'ladi. O'rtoq, hozir kardinal uchun ishlataman, keyin yig'lab o'tirasan keyin. Do'stlar, aytishingiz mumkin, kardinal bugun hayit, bizga hayitlik bermaysizmi deyishingiz mumkin. Do'stlar, kardinal, men hammasini o'ylab qo'yganman. Obunachilarim uchun hayitlik tarzida vo vo vo, ana ana ana. Уже menga ham hayitlik berdi PUBG. Do'stlar, hayitlik tarzida obunachilarimga konkurs boshlab qo'yganman Telegram botimizda. Konkursda qo'yilgan sovg'alar 50 ta Real Pass, undan tashqari 10 ta 1000 UC, undan tashqari такой летник full account qo'yganman. Jami sovg'alarimiz soni 65 ta. Bu sovg'alarni yutib olish juda ham oson. Mana shu videoni tagida konkurs uchun ссылка qoldirganman. Xuddi mana shu ссылка ni ustiga bosasiz, konkurs botimizga kirib, start tugmasini bosib, atigi 5 ta kanalimizga tirs-tirs obuna bosib chiqasiz va konkursga qatnashib qo'yasiz, do'stlar. Konkursimiz 10-iyun kuni bir haftadan keyin tugaydi va kimlar mana shu konkursimizga qatnashgan bo'lsa, qatnashuvchi Qatnashuvchilarning orasidan 65 ta obunachimizga random tarzda aniqlab, akkaunt, UC, RP sovg'alarini tarqatib chiqamiz. Jami sovg'alarimiz 65 ta, do'stlar, kirib qatnashib qo'yinglar. Omadinglarni sinab ko'ringlar, do'stlar. Bu mendan sizlarga bir hayitlik bayram uchun. Kirib qatnashib qo'yinglar, 1 minut vaqtinglar ketmaydi. Konkursga qatnashganlarga omad tilab qolaman. Hammaga omad. Hammaga omad, do'stlar. Давайте menga ham omad. Vo ana! Vo ana! Oy oy oy! Ana senga omad. Ana omad, do'stlar. Avozot ko'rdinglarmi? Konkursimiz bizni halol de, chunki mana menga ham omad dedi, mana menga ham omad kuldi. Sizlar ham menga omad deb konkursga qatnashib qo'yinglar, do'stlar. Рюкзак ultimate ekan. Shey, bu zo'r, bu zo'r, do'stlar. Material ham beribdi. Ana endi like bosinglar, like bosib, obuna bosib qo'yinglar. Menga ham omad dedim, ber degan joyda berdi, lekin gap yo'q, gap yo'q. Bo'lar ekan, Kuparjon shuni xursand qilib o'tir bizni, xursand qilib o'tir. Давайте, o'rtog'im, давайте. Open case misan, open case. Ana, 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 ana. Oy, oy, oy. Moneta. Ay ay ay. Ko'ryapti, уже shlemini oldik. Qani bizda nechta moneta kerak bo'ladi? 6, 3, 9, 13 ta. Yo'q, 13 ta kerak. Menga it под вопрос. Planer ishlatmayman. Кейсni o'zidan bersa berdi, bo'lmasa o'zim sotib olmayman, chunki planer man ishlatmayman deya uncha shu uchun kerak emas narsani olib qo'ygim kelmadi. И shu uchun давайте, lekin ultimate kaskasi, рюкзаки, shlemi, orqa foni 5 ta narsasini olamiz. Bitta planer olmaymiz. Agar o'zidan chiqarib bermasa. O'rtoq, berishing kerak. Давайте. Kardinalni qo'li. Qani, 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 qani. Qani, qani, qani. Hoppa! Ramekni qo'li. Qani, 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 qani. Qani, qani, qani. Bomba bor. Bomba bor. Qani obunachilarni qo'li. Qani, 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 qani. Oyyo! Super karim bilan bitta moneta. Oyyo, ha, super karam tushirib berdinglar menga. Vo, vo, moneta ham tushirib berdinglar, obunachilar. Сила. Sizlarga yetadigan yo'q, do'stlar, sizlar eng zo'risizlar. Open case zo'r Eng ketyapti, ha? Open case какой-то tez ochilyapti. O'sha biz 10 180 qiladik. Juda ham bir gap, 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 kulgu, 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 kulgu aralash. 4 minutda уже 10 100 ketdi. Aksessuar ekan bu. Qani bitta 6500 dan 10 marta ochsam, taktika qilsam o'xshaydimi, ha? Пропуск bilan 1 2 3 4. Oy! Taktika bu, taktika. Yaxshi. Kardinal taktika men, do'stlar. Da shu joyda halol bo'lsin, halol bo'lsin, do'stlar. Kimga arzon, ishonchli va omadli yuz kerak bo'ladigan bo'lsa, men o'zimni yuz servisimni tavsiya qilaman. Bu Kardinal Yuz Telegram magazini ссылка si mana shu videoni tagida 103 deb qoldirganman. Xuddi mana shu ссылка ni ustiga bosasiz, bizni original yuz magazinimizga kirib, arzon, ishonchli narxda yuzini xarid qilib olasiz, do'stlar. O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikiston, Rossiyadan turib ham, xohlagan joydan turib ham bizni yuz servisimizdan foydalanishadi, chunki biz yuzini arzon, ishonchli va rasmiy tarzda sotamiz. Moneta beradimi endi? Nima bitta moneta berdi bu? Uchta moneta turadi bu. Uchta moneta turadi bu PUBG. Mayli, зато lekin UC servis o'zini oqladi lekin. Reklamadan keyin. Ha, do'stlar. Hey, qachon UC servisimni reklama qilmasam, har doim nimadir chiqarib bergan. Mana o'zi ham chiqarib berdi. Ko'rdinglarmi? Men aytaman-ku, biz UC servisimiz halol UC servis, arzon, ishonchli, fake kanallardan ehtiyot bo'linglar. Original ссылка si faqat videoni tagida qoldirganmiz, do'stlar. Ishonchingiz, xaridingiz uchun kattakon rahmat. Voy, men faqat xursand bo'laman. UC servisimni reklama qilaman, orqasidan nimadir beradi. O'zi bermayapti. Yana reklama qilish kerakmi? Mana, o'zi berdi, o'zi material. Yaxshi. Kariyali qo'li qani? Yo, прицел, прицел yaxshi. Yaxshi lekin. Bittali ochamizmi? Ramikni qo'li, Ramikni ham berdi, nimadir. Ya, Ramikka bermadi. Bermadi, bermadi. Uzuk berdi. Tizzada, tizza. Obunachilar. Ramik tizza. Uzuk berdi, borib qizlarni qo'liga Sizlar taqadi. ham odam. Bugun Ramik, bolalar, bugun Ramik nima qildi desanglar, Ramik bilan hayit namoziga kirdik. Kirgandan keyin krossovka yechiladi, krossovka qo'yiladi-ku endi. Oyoq kiyim obunachilarni qo'liga berdi, do'stlar. Zo'r, zo'r. Hayitga kirgandan keyin, namozga kirgandan keyin oyoq kiyim yechiladi, qo'yiladi. Ramik krossovkasini qo'ydi, ichkariga kirdik, chiqqandan keyin qarasa, krossovkasi yo'q. Krossovka yo'q, keyin yalanga yo'q keldi, do'stlar, ko'chada shipillatib. "Ramik yalanga yo'q" deb yozib qoldiringlar. Ramik tizzamas, Ramik yalanga yo'q. Yalang'i yo'q. Yaxshi, yaxshi. Sani qo'ling bosqani. I, yo, bu nimadirdan edi, nima? I, e, e. Bu garant bu. Garant, garant. To'xtanglar, уже manda bilasanmi nechta moneta bo'lib ketdi? Hazil huzul gap bu. Bo'lsa, 14 ta plus 4 ta. Uni 18 ta, 18 ta, yexe, do'stlar. Ibi, ibi, ibi. Olding hozir. Да, 12 12 ta o'zim olibman. 6 ta o'zimda bor edi, 12 ta olibman. И плюс ryukzakni 2 marta tushirdim. Короче, buni olaman, bu ish yetadi-ku, уже nima ochyapman? Давайте hamma yuzini ishlatib yuboramiz, bo'lmasa. Mazza qilib kontent ko'rishlar uchun. Do'stlar, men hozir ultimate'ga qaytaman. Mana buni o'zim uchun olib qo'ymoqchiman, типа laboratoriyaga qo'shish uchun. Bu qamoqda zanjir. Zanjir. Buni olaylik birinchi. Man bam qilamiz, berdi. Bam qilamiz, berdi. Ye, ye. Didi. A, bu nima bu? Rahmat. A, bizni sovrin yo'li hattoki olmabman. Hattoki sovrin. Qara, PUBG bersang ber yoki Taryan yuzingni bitta reklama qilaman, keyin majbur bo'lasan berishga. Ho! Mana do'stlar, mana ko'rdinglarmi? Majbur bo'lasan dedimmi? Bo'lasan PUBG, qayerga ketasan bo'lmasdan. Ko'ryapsizlarmi? Guardian UC number 1 O'zbekiston bo'yicha eng katta UC servis. O'z-o'zidan katta emas, chunki narxi arzonligi, odamlarni ishonchiga kirgani va sifatli, omadli bo'lganligi uchun ham hamma bizning UCni xarid qilib oladi. Mana yana UC deb reklama qilyapman. Ana berdida. Ana berdida. Ana berdida. Ko'rdinglarmi? Xaridi uchun va ishonchli uchun avvalambor kattakon rahmat, do'stlar. Ссылка videoni tagida turibdi. 2000 ga bersa kerak, manimcha. 2000 ga, bir 2000 ga ochib ko'ramiz. Bersa berdi, bermasa sotib olamiz. Уже мифик berdi, mashina bilan kiyimini berdi. O'zi keysda qara, hech nimasi yo'q. Bitta ryukzak bor, mototsikl bor, kiyim yashiki bor. Mana bu оружия si epic. Оружия si epic, lekin bermayapti. Bitta o'sha оружие kerak ekan senga, boshqa hech nima. Да, o PUBG berish kerak. Uraman lekin. Uraman lekin hozir. Hali biz Ultimate 100 yetish kerak. Lekin zo'r bo'ldi lekin. Ultimate'ni 10 mingmi, 12 ming UC'ga 12 ta kristal tushirib, ryukzakni ham olyapmiz. Bu ishoninglar, omad deb omad misol omad bo'ldi. Hali uni yana Naturallar bonusiga berdi bir. Hali qara, hozir yana Ultimate ochsak 5000 UC'ga. Ultimate o'zini chiqarib qo'ysa-chi, shuncha monetani keyin nima qilamiz? Teppi berdi. Teppi. Nima qilaman o'zi teppi? Yana teppi berdi bu. 20 ta teppi. Bo'ldi, bolalar, hayitligiga teppi sizlarga berib yuboramiz. Так, 100 ta ochdim. Bo'ldi, manimcha bermadi. Sotib olish kerak, manimcha. O'zi 150 ta turar ekan-ku, atigi 150 ta turar ekan. Okey. Kolleksiya uchun qaysisini sotib olmaymiz, ma kolleksiya uchun просто. Monetangni qara, 2 2 2 2. Ye, moneta ham chiroyli turibdi. Давайте yana bitta ochib ko'raman, keyin bo'ldi. Bam. Ha, rahmat. Rahmat. Mana buni raqami, do'stlar, 7 ekan, Ronaldo. Shu uchun o'zi ham chiroyli bo'lganligi uchun mana shuni sotib olamiz. Kolleksiya просто mana shunaqa 100 tursin akkauntimizda. Qanday мифик bu? Ko'raylik qani. 1183 мифик ekan akkauntdagi. Ay. Yaxshi, yaxshi. Yaxshi, do'stlar, ketdi endi ultimate ochamiz. Chunki ultimate menga yoqib qoldi, menga ultimate yoqib qoldi. Qani 543 ultimate jon. Salom do'stim, salom. Sen o'zing zo'rsan, sen o'zing zo'rsan. Пропустить bilan tirs beradiganini beradi. O'sha taktika bo'ladi. Bittalikdan yana bitta ochamiz. 10 ta. 1 2 3 4. Ana, 3 4-inchida nimadir berdi. 5 6 7 8 9 10. U safar ham to'rtinchida moneta berdi, yana moneta beryapti. Hammasi yetyapti-da, yuzi, do'stlar, ketdi, ketdi. O'sha просто для контент ochamiz bu yerga, для контент. Так, okey. Qaranglar, 540 UC admin, 540 UC admin. To'xtang, ultimate chiqarmoqchiman deb o'zini. Viktorni kiyib. Viktor, Viktor kayfiyati yo'qdir. Qani u Viktor? Bitta Viktorchani kiyamiz, mana Viktorcha. Vorn yarashmaydi Viktorga. Mana, u zo'r, mana Ramik bo'ldi endi, Ramik. Yalan yo'q. Realanga yo'q, Ramik bo'ldi ana, do'stlar. Ana endi nimadir ber, Viktor bizga. Ultimate o'zini chiqarib ber. Qara, qara, qara. Ana, qana, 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 Viktor. Oo! Yaxshi, ana taktikamiz ish. Okey, 1800 qoldi. Ayt, 1800 akkauntda tursin, kisani qo'ri deyiladi. Kisa turaversin, kerak bo'lib qoladi. Так. 20 ta olibmiz. 20.